Wellness kokteyli, mana qaranglar, плюс жиросжигающий комплекс. Жиросжигающий комплекс nima degani, qizlar? Yog' erituvchi. Yog' degan narsa bor, mana L karnitin. Aynan mana shu sizlarni metabolizmlaringizni, nima deydi, moddalar almashuvini organizmda yaxshilaydi и natijada yog'lar eriydi. Mana aynan mana shu L karnitin degani uchun. Qolgan narsalar nima? Mana shu kokteyl nimalardan iborat, qizlar? Белок, oqsillar, yog'lar, uglevodlar, vitamin C, vitamin B3. Mana ahamiyat beringlar, judayam tarkibida hamma vitamin va minerallar ko'p. Mana kalsiy, kaliy, fosfor, magniy, sink, temir moddasi, yod, selen, xrom, ishqilib hamma narsa bor, qizlar. Nimaga? Agar endi qancha tashladingiz, Lola opa, desalaring, mana men sizlarga aytaman, bir oyda men 6 kilo tashladim.